Qoraqalpog'iston Respublikasining barcha tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'lim boshliqlari ishtirokida To'rtko'l tumanidagi mahallalarda olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishish va o'zaro tajriba almashish maqsadida uchrashuv tadbiri bo'lib o'tdi. Mahalla jamiyatda tinchlik-totuvlik, o'zaro hurmat, mehr-oqibat va hamjihatlik muhitini mustahkamlash, milliy urf-odat va qadriyatlarni asrab-avaylash, oilalar jipsligini ta'minlash, sog'lom va barkamol avlodni tarbiyalash, aholining kundalik muammolarini hal etishda xalqimizga eng yaqin ijtimoiy tuzilma hisoblanadi. Kuni kecha To'rtko'l tumani hokimligining kichik majlislar zalida tuman fuqarolar yig'in raislari ishtirokida uchrashuv tadbiri bo'lib o'tdi. Mazkur uchrashuvda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Raisi o'rinbosari Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vaziri ishtirok qilib, To'rtko'l tumanidagi mahallalarda olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdi. Uchrashuvda fuqarolar yig'inlarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash maqsadida 6 mahalla fuqarolar yig'inlariga zamonaviy kompyuter jamlanmasi topshirildi. Fuqarolar bilan tizimli ish olib borishda fuqarolar yig'in raislaridan eng avvalo bilim, tajriba, malaka va mahorat talab qilsa, moddiy texnika bazasi bilan ta'minlanganligi ishning samaradorligini yanada oshirishga xizmat qiladi.